Aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, mana biz hozir Jizzax viloyatining Yangiobod tumanidagi yaqinda ishga tushgan Xayr Havotog' sanatoriyasidabiz. Bu ajoyib joy 1977-yilda mana shu yerdan chiqqan ma'dan suvi, ya'ni mineral suvi 1320 metrdan chiqqan ma'dan suvi paydo bo'lgan Sirdaryo gresiga qaragan o'sha paytda. Sirdaryo gresi o'sha paytda menimcha hozir ham O'zbekistonning 60-70% elektr energiyasini beradigan tashkilot bo'lgan. Mana shunday suv, mana shu Havotog' suvidagi suv butun jahon bo'yicha faqat Ukrainada bor ekan, ikki joyda bor ekan. Shu qadar noyob. Mana hozir odamlar o'sha paytda davolangan 70-yillar oxirida, 80-yillarda davolangan kishilar kelib, hozir yana mana shu yerda shifo topayaptilar. Atrofingizda 100 kilometr atrofda zavod, fabrika degan narsalar yo'q. Havo toza. Va sizlarni ham mana shu go'zal maskanga kelishlariga tavsiya etaman. Salomat bo'linglar.